Assalomu alaykum, adasi, yaxshi ketdingizmi ishdan? Sandan yog' hidi kelyapti. Bir eri kutib olishni ham bilmaysan. Yo'qol ko'zimdan nariqqa. Xo'p, bo'ladi, adasi. Manga qara, o'g'iltoy, kecha kafedan begona qiz bilan chiqqaningni ko'rdim. Qattiga qalan qasan qizga pul sarflaguncha uydagi xotiningga pul sarfla. Bunaqa yurganingni ikkinchi ko'rmay. Obada. Rostdan ham xotinimga pul berib ko'raychi, nima qilarkan? O xotin, bu yoqqa. Hozir, adasi. Labbay. Mana 100 dollar sanga, o'zing ishlat. Voy, voy, rahmat, adasi. Tinchlikmi? Kimni tug'ilgan kuni bugun? Assalomu alaykum, adasi. Hech kimni tug'ilgan kuni emas, ishdan charchamay keldingizmi? Voy, ochilib ketsanmi, xotin? Sandan xushbo'y hidlar kelyapti. Siz yoqtirgan tort pishirib qo'ydim. Qayerdan shuncha harakatga pul olding a? A, kecha o'zingiz pul berdingiz adasi, ishlatgin deb. Ye, молодец, xotin. Bo'lmasachi, bugun senga 100 emas, 200 dollar beraman. O'zing ishla. Voy, voy, rahmat, adasi. Voy, vo, bugun ja kechagidan ham boshqacha yu, tabakalar, shashlik, ho'l mevali, shirinliklar. Ochilib ketsanmi, xotin? Yangi ko'nya oldingmi? Ha, buni siri nimada? Adasi, siz menga pul beryapsiz-ku, o'zing ishlat deb. Shunga ko'ylaklar oldim, atirlar oldim. Yoqdimi sizga dasturxon? E, xotin, senga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. E, mana pochkasi, o'zing ishlat, молодец. Adasi, hammasi menga, voy, rahmat, adasi. E, o'zi oldin yurgan ekanman-da, qalang'i qasangalarga pul sarflab, o'zi pulni xotinga sarflash kerak ekan.